Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz o'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bugungi videorolikimizda juda ham qattiq sevadigan 5 ta burjlar haqida aytib o'tamiz. Sevgi juda ham ajoyib. Bu yangi va hayajonli bo'lishi mumkin, ammo u dahshatli ham bo'lishi mumkin. Bunga har birining o'ziga xos yondashuvi bor. Ba'zilar muvaffaqiyatga erishishlari mumkinligiga ishonishadi. Boshqalar hech qanday umidsiz, chuqur sho'ng'ishni yoqtirishadi. Boshqalar esa juda ehtiyotkorlik bilan harakat qilishadi. Ammo hatto baland devorlar ortida yashaydiganlarning ham ko'ngli qolishi mumkin. To'g'ri javob mavjud deb o'ylamaymiz. Barcha munosabatlar har xil va o'ziga xosdir. Shuning uchun ba'zilar uchun ishlaydigan narsalar boshqalar uchun samarali bo'lmasligi mumkin. Ammo agar biz sizga bera oladigan bitta maslahat bo'lsa, unda juda tez oshiq bo'lmang. Ko'pincha bu sodir bo'lganda siz boshqa odamdan farqli ravishda munosabatda bo'lasiz. Bu ko'plab janjallarga va ko'z yoshlarimizga olib kelishi mumkin. Egzaklar burji. Siz har doim kulguga tayyorsiz va sizning fikringizcha yangi munosabatlar faqat kerakli narsadir. Agar bu shunchaki ish bo'lsa va boshidan zavqlanmasa, u ishlamasligini bilasiz va vaqtingizni behuda sarflamaysiz. Ammo siz kulgu va oson ishqiy ishqbozlikni yoqtirsangiz, ba'zida juda tez orada sevib qolganligingizni sog'inasiz. Boshqa odamning fe'l-atvori va hayotining asosiy tafsilotlarini o'rganishdan oldin hayotingizni birgalikda rejalashtiring. Keyingi safar siz yangi munosabatlarni boshlashdan oldin u insonni qanday ekanligini bilib oling. Saraton burji. Siz boshqalarga juda tez va tez bog'lanib qolasiz. Bunga potensial sheriklar ham kiradi. Ushbu aloqa rasmiy ravishda uchrashishingizdan oldin ham tuzilishi mumkin. Siz ijtimoiy tarmoqlarni tekshirishga va do'stlaringiz bilan bu haqda suhbatlashishga sarflagan vaqtingiz hamma narsani allaqachon bilasiz degan noto'g'ri taassurot qoldiradi. Agar inson haqiqiy hayotda boshqacha bo'lsa, bu sizni xafa qilishi mumkin. Sevgi ham shunchalik asabiylashishi mumkin. O'qotar burji. Siz nafaqat bir qarashda sevgiga ishonasiz, balki uni xayolingizda muhrlab qo'yasiz. Ba'zan reaksiya kichiktiriladi va siz birinchi uchrashuvning o'rtasida shunchaki cho'kayotganingizni tushunasiz. Afsuski, aksariyat hollarda bir qarashda sevgi bu sevgi emasligini anglaysiz. Ko'pincha chiroyli ko'rinish yoqimli belgi bilan birga bo'lmaydi. Yoki birinchi uchrashuv keyingi uchrashuvdan yaxshiroqdir. Tog' ichkisi. Siz ko'p narsalarda o'zini tuta biladigan mutaxassissiz, lekin sevgi shubhasiz ulardan biri emas. Aytilgandek yuragingiz sizning xohishingizni xohlaydi va siz uni boshqa yo'l bilan ishontira olmaysiz. Eng yomon tomoni shundaki, aksariyat hollarda siz boshlashdan oldin ham ishlar yomonlashishini tushunasiz. Siz ko'nglingiz og'rishini bilasiz, lekin siz tavakkal qilishni afzal ko'rasiz. Bilasizmi? Bir kun hamma narsa unga loyiq bo'ladi. Baliq burji. Baliq uning yarimga nisbatan bir necha yil sensatsion ravishda oldinga siljiydi. Ular to'yni batafsil va bolalarning ismlarini rejalashtirilgan bo'lsa-da, ularning sevgilisi hali ham munosabatlarning qiziqarli qismida. Va bu nomuvofiqlik yoki tushunmovchilik. Baliqlar azob chekayotgan payt, ular shu qadar qattiq chekishni xohlamaydilar va ko'pincha bunday bo'lmaydi. Ammo munosabatlar ularning kutgandan oshib ketganda, ular o'zlarining aqllarini va so'zlarini butunlay yo'qotadilar.
va ularning yarmini ham his etmasliklarini tasavvur qila olmaydilar. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.